Deb ochasiz rankni. Ochganda ichib kelasiz. Ichib kelasiz. Keyin paytida yopib qo'yasiz. Ko'rdingizmi? Assalomu alaykum. Mana bizni kavrak marketda kuzatib turgan akalarimizga mana hali kavragini kesmay qanday bo'lar ekan bu yil shira chiqishi deb qiziqadigan akalarga bu. Mana 2025-yil 29-may. Hozir o'zi gruppagacha ishlaymiz. Mana testni закон ni biladigan akalarga va testni bilmaydigan akalarga xuddi mana shunday bu kundamiz tokcha kesildi. Endi balandga mana bu tomongacha chiqib ketgan shirasi tokcha bu. Buni balandligi mana olsa ham.